Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan biz Yellow Gamers. Do'stlar, bugun sizlarga telefonda qanday qilib Herobrine chaqirishni o'rgatamiz. U mod bo'ladi. Men videoyimni oxirida ko'rsataman sizlarga qayerdan tortishni. Buni men выживания da o'ynamayman. Выживания da o'ynashni xohlamayman. Hozir qo'ydim. Bir ikki marta ko'rindi Herobrine. Telefonda, как раз telefonda. Uni umuman chaqirilmaydi. O'zi shu modni ichida bo'ladi. Hop, hozir chiqadi u. Biz shu yerlarda aylanamiz faqat. Qilishimiz aylanish, uni kuzatish xolos. Do'stlar, chiqadi. Videoni oxirida aytaman. Telegram kanaldan yuklab olasizlar. Ular 1.21 versiyalarga to'g'ri keladi. Boshqa versiyaga to'g'ri kelmaydi. 1.21 versiya bo'ldi. Qolgan 1.21 xohlagan versiyasi bo'ladi. 1.21 faqat. Hop, do'stlar, Herobrine ko'rinmay qoldi negadir. Hop, chiqadi u Herobrine, o'zidan o'zi yo'q bo'lib qoladi. Mana server ko'zini oqqa bo'yatib o'ynayapsan desanglar, mana. Eshitdingmi? Ovoz eshitdingmi? Ovoz keldi. G'irr degan. Qayerdan keldi? Ana, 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 do'stlar. Yo'q bo'lib qoldi, ko'rdingmi? Aşağıda. Mana shu yoqda. Shu yerda turuvdi. Mana shunday qarab turuvdi. Ko'rdingmi? A, a, a. Bu yoqqa, bu yoqqa. He? Do'stlar? G'alatimi? He? Nima bo'ldi hozir? Urganim ta'sir qilmadimi? Ichiga kirib qol. He? Yomon-ku bu. Menga qarab turdi. Ikki marta chiqdi hozir. Hozir ko'rsataman men. Eshityapsizlar? Mana balandlayman. O'chib qoldi. Ishonmayotgan bo'lsanglar, mana men tuxumlarni ham ko'rsatishim mumkin ularni. Hop, ular hayvon, mol, mana nima, tovuqmidi, jo'jamidi? Shunaqalar. Hozir teleport qani, mana. Kim? Yellow Gamers o'zimman, boshqa hech kim yo'q. Serverda bo'layotgan bo'lsanglar, nima qilmoqchi edim, do'stlar? Ha, ko'rsatmoqchi edim. Hop, bu yoqqa kiramiz. Tuxumlarni topamiz. Bu videoni ikkinchi qismi 70 ta likedan keyin chiqadi, do'stlar. Hozir mana. Mana mol, bu mana qaysi? Ha, bu tugadi ekan. Ko'rdinglar? Ko'rdinglar? Shu yerda turuvdi. Ishonmasanglar, videoni pauza qilinglar, orqaga qaytarib. Ko'rsatdim. Ko'rdinglar ko'zini? Herobrine hayvonlari bu, mana. O'zidan o'zi shep, mana ko'ryapsizlar? Mana mol. Ana. Ana. Ko'rdinglarmi? Qayerga ketdi? To'xta, to'xtana. Ha, molni o'ldirmoqchi edi-ya. Menga go'sht bo'sh kerak. Ha, bu gul ekan, do'stlar. Voy, Herobrine to'g'ri. Men o'zim birinchi sinab ko'rganimda faqat mana shu yerga qarab turgan edim. Shu yerdan ko'zimni uzmadi, oldiga borib urdim ham. Ko'rdinglar, do'stlar? Bu hech qanaqa aldov ishlangan emas, do'stlar. Ko'rib turibsizlar. Ishonmasalar qilib ko'rasizlar. Bo'lmasa, kommentariyaga minus belgisini qo'yib ketasizlar. Buni o'ynashingni kerak. 1 kun, 2 kun Minecraft ichida. U chiqadi, o'rmonlar ichida bo'ladi. Do orqalarni hushyor bo'lib qarab turiladi. O'shanda ko'rasizlar, yo'qsa ko'rmaysizlarmi? Chiqmadi. Ishlamadi deganlar minus belgisini qo'yib ketdim kommentga. Bunday yoqmaydi. Bunaqa havo yoqmaydi bizga. Keyingi qismda shu 70 ta like bo'lib, 150 ta obunachi bo'lsa, 150 ta obunachi yig'ib bersani, shunda выживаниеda ha o'ynab beraman, bu zombi ekan. Shunda выживаниеda o'ynab beraman sizlarga. Ana. Ana. Ko'rdinglar. Ko'rdinglarmi? Pauza qilib ko'rishinglar mumkin. Biz nimaga выживаниеda o'ynayapmiz aytaymi? Men hali Herobrine o'ynab ko'rmaganman, sinab ko'rmaganman. Shuning uchun videolarda ko'rganman xolos, yoki o'shalarning videosida boshqa ko'rmaganman. Shuning uchun sinab ko'ryapman, qanaqa bu. Yana bir marta chiqsa videoni to'xtataman. Do'stlar, ana chiqdi, ko'rdinglar mana shu yerda. Pauza qilaylik, yana bir marta. Haqiqatan toza ko'ringlar, bo'ldi. Bizga qarab turish kerak, bo'ldi. Ko'rmagan bo'lsan, ana golemim mana shu yerda turuvdi. Videoni orqaga qaytaringlar, pauza qilib. Chiqmayapti. Ah, Herobrine chiqmaysanmi bilmayman. Biz shu yerda turaveramiz, do'stlar. Bizga cho'q qo'yib. Qanisan? Herobrine. Herobrine. Rostdan telefonda chaqiriladi. Ishonmayotgan bo'lsani. Ba'zilar aytishgan telefonda chaqirib bo'lmaydi deyishadi. Ba'zilar chaqirib bo'ladi deyishadi. Men o'zim chaqirib bo'lmaydi deb ishonmagandim. Bitta mod topdim, shuning uchun ko'rdim. Herobrine bir marta chiqsa bo'ldi. Hali uy ham qurmaganmiz, do'stlar. Keyingi videoda выживаниеda quramiz. Выживаниеda biz xuddi mana shu qishloqda boshlaymiz. Qayerga uy qurishimizni aytaman. Qulay bo'lishi kerak qishloqlarni uyini oldiga qursakchi, mana shu yerga quramiz. Mana shu yerga. Bezer chaqirib ko'raylikmi? O'xshamasa kerak. Chaqirishni bilmayman, do'stlar. Qani bitta chaqirib ko'raylik. Qanday chaqiriladi? Shunaqa qilarmidi, do'stlar? Shundaymi? Vizer kallasi kerak bizga endi. Hop, Apikalapix deydi. Xullas, videomiz hozir to'xtaydi, do'stlar. Herobrine ham chiqmayapti. Gapimizni eshityapti, nima bo'ladi? Atalab chiqib ketdi shekilli. Vizer chaqirib bo'lganimdan keyin to'xtatamiz o'yinni. Davomi 70 ta laykdan keyin 150 ta obunachi bo'lsa agar, bo'lmasa chiqarmaymiz. Vizer qanday chiqarilardi? Vizer kallasi ham yo'q ekan bu yerda. Mana uni qo'ylarmidi? Qo'y. Ye, qiyshiq kallalar. Tish. Nima o'zgardi hozir? Nima o'zgardi, do'stlar? Ana, ana, ana. Mana Herobrine. Nega u yoqqa qarab turibdi? Ko'rdinglar, do'stlar. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Yellow Gamers bo'ldi. Like va komment yozinglar. Sizlar xayr, do'stlar.